Hurmatli obunachilar, Sho'rchi Bobotog' mahallasidan zo'r uy topib qo'ydim. Bozorga yaqin joy. Ham mol bozorga yaqin, ham vokzalga yaqin. Bunday uyni ko'rgandan keyin olaman deydigan ko'kalar ko'payib qoladi. Videoga bitta like bosib tarqatib qo'yasizlar degan umiddaman. Demak, uyimizni ko'rishda davom etinglar. Tak, uyimiz ko'rinishi ko'chaning ustida. Ichkarida emas, hech qanday mahallaning ichkarisida emas. Bu birinchi baratasi. Naryoqda yana bitta baratasi bor, uni ham ko'rsataman. Xo'p, bu tomonlaring Sho'rchi kadastr, ya'ni Sho'rchi masjidi oldidan bozorga borsalangan bo'ladi. Demak, ikkinchi baratani ham hozir ko'rasizlar. Ikkinchi baratamizmi? Uyda общий sutligi 10 sutlik, ikkita ro'zg'orga mo'ljallab yashasalangan bo'ladi. Har tomonlama qulay joy, vokzal ko'chasi. Mana bu tomon mol bozor ko'chasi. Uy hamma sharoit bor. Gazi, suvi, sveti. Kimga qiziq bo'lsa, tepadan nomer bor. Bemalol telefon qilib, uyda savdosi bor. Hozir hovlilarni ham ko'rasizlar. Hovlilarni ham bir tomosha qiling. Mana bu kirgan joylar. Navesi bor. Uyda oldi polni naves qilingan. Kirganlaringda birinchi ko'zga tashlanadigan narsasi og'ilxonasi, keyingisi parnigi bor. Uyda hammasi remont bo'lgan. Ikkita hammom bor. Ikkita ro'zg'or bemalol yashasa bo'ladi. Og'ilom ancha joyga egallab turibdi. Ko'rasizlar. Bu yerda bitta uy, bu yoqda qishki uylar. Hammasida gaz bor, pechkasi bor. Hovuzlarigacha qilib qo'yibdi. Gazxonasini ko'ryapsizlarmi? Gaz oqadi bu yerda. Hammom ikkita. Mana yerda bitta hammom bor, mana yerda. Keyin mana ko'rganlaringda hovuzini ko'ryapsizlarmi? 10 tonnalik hovuz bor. Kimga qiziq bo'lsa, xullas men tepadan nomerlarni qoldiraman, ko'kalar telefon qilinglar, gaplashinglar, lokatsiyasi juda ham chiroyli joyda. Hammaga omad.